Ilonlarni yoqtirmayman. Ularni hech kim yoqtirmaydi. Men ham yoqtirmayman, lekin tan olish kerak, kinolarda ulkan ilonlar zo'r ko'rinadi. Lekin bugun biz faqatgina MonsterVerse olamidagi ilonlar haqida gaplashamiz. Godzilla va Kong yangi Imperia filmida bizga bir nechta yangi ilon suma mahluqlar ko'rsatildi. Agar siz bu filmni hali ko'rmagan bo'lsangiz, uni yangi TV platformasidan tomosha qilishingiz mumkin. Agar filmni ko'rib bo'lgan bo'lsangiz, baribir yangi TV ilovasini yuklab oling va eng so'nggi filmlarni o'zbek tilida birinchilardan bo'lib tomosha qilishingiz mumkin. Xo'sh, MonsterVerse olamida hozircha 3 xil turdagi ilonsimon mahluqlar bor. Bulardan ikkitasi Kong bilan jang qilgan va uning tushligiga aylanishgan. Birinchi tur bu vorbitlar, yer ostida yashovchi ulkan uchar kobralar. Ularning uzunligi 200 metrgacha yetishi mumkin. Vorbitlar shunchalik kuchliki, hattoki Kongni ham harakatsizlantirishi mumkin. Vorbit Kongga hujum qilganida o'zini ancha dadil tutdi va aql bilan jang qildi. Ya'ni u Kongni yenga olishiga ishondi. Demak, vorbitlar bundan oldin ham ulkan primatlar, ya'ni Kongning turdoshlari bilan jang qilishgan. Vorbitning dadilligidan bilish mumkinki, ular ko'pgina maymunlarni yenga olishgan. Faqatgina Kong va Qirol Skar kabi kuchli maymunlar vorbitlarni yenga olishadi. Yer osti olamida vorbitlar soatiga 115 km tezlikda ucha olishadi. Albatta, bu unchalik katta tezlik emas, lekin vorbitlarning jangdagi tezligi juda katta va hattoki chaqqon Kong ham bunday hujumdan himoyalana olmasligi mumkin. Vorbitlarning eng katta kamchiligi esa ularning yetarlicha chidamli emasligida. Oddiy raketalar ham vorbitlarga yetarlicha zarar yetkazishi mumkin. Kongning zarbalari esa vorbitlarning tanasini ezib tashlay oladi. Buning ustiga Kong osonlikcha vorbitlarning boshini uzib oldi. Aytgandek, yangi filmda vorbitlarning katta to'dasi borligi ko'rsatildi. Demak, bu mahluqlar unchalik kamyob emas. Endi esa yangi Imperia filmida ko'rsatilgan ulkan moviy ilonga o'tamiz. Bu ilonning nomi Dragon Viper yoki o'zbekchasiga cho'ktiruvchi ilon. Bu nomni unga bekorga qo'yilmagan, chunki u ancha-muncha jonivorlarni cho'ktirib yuborgan. Maymuncha Suko Kongni o'ldirish uchun uni cho'ktiruvchi ilonning yoniga olib kelgandi. E'tibor bering, bundan sal avval Kong uchta turdoshini bir o'zi yengdi. Suko buni ko'rdi. U Kongning qanchalik kuchliligini tushundi va shundan keyin uni cho'ktiruvchi ilonning yoniga olib keldi. Demak, cho'ktiruvchi ilon ham uchta maymunni birdaniga yengishi mumkin bo'lgan. Uning uzunligi 260 metrgacha yetishi mumkin. Cho'ktiruvchi ilon 50 ming tonnalik Kongni qita oldi va jangda o'zini juda yaxshi ko'rsatdi. Lekin Kong o'zining boltasi yordamida uni osongina yengdi. Agar boltasi bo'lmaganida bu jang Kong uchun juda bo'lgan bo'lardi. Cho'ktiruvchi ilon amfibiyalar sinfiga mansub, ya'ni u o'zini suvda yaxshi his qiladi. Qo'rqlikda esa bu ilon unchalik yaxshi jang qila olmaydi. Kommentariyada mendan so'rashgandi, bu ikkita ilonning qaysi biri kuchli? Cho'ktiruvchi ilonmi yoki vorbitmi? To'g'risini aytsam bilmayman. Bir tomondan vorbitlar qo'rqlikda yaxshi jang qilishadi, boshqa tomondan cho'ktiruvchi ilonning tanasi vorbitning tanasidan mustahkam. Menimcha, jang suvga yaqin joyda o'tsa, cho'ktiruvchi ilon g'olib bo'ladi. Nima bo'lganda ham, agar vorbit kuchli bo'lganida Suko Kongni o'ldirish uchun uni vorbitlarning yoniga olib borgan bo'lardi. Mayli, bu ikkisini qo'yib turaylik. MonsterVerse'ga eng kuchli ilon suman mahluq bu Titan Tiamat. Ko'pchilik uni birinchi marta yangi Imperia filmida ko'rdi. Lekin aslida Tiamat komikslarda bundan avval ham Godzilla bilan jang qilgan va uni o'ldirishiga oz qolgan. Qirol Ghidorah barcha mahluqlarni chaqirgan paytda Tiamat unga bo'ysilmagan va Ghidorahni o'ldirib yangi qirolga aylanmoqchi bo'lgan. Lekin Tiamat yetib kelishdan oldin Godzilla Ghidorahni o'ldirdi. Komiksda shu voqeadan so'ng Tiamat Godzillaga hujum qilgan va uni chuqur suv ostiga tortib ketgan. Suv ostida Tiamat Godzilla'dan kuchli bo'lgani uchun Godzilla quruqlikka chiqishga harakat qilgan. Quruqlikda esa Tiamat o'zini unchalik yaxshi his qilmaydi, chunki u ham amfibiyalar sinfiga mansub. Shu sababli quruqlikda Godzilla Tiamatdan ancha kuchli. Aytishingiz mumkin, yangi Imperia filmida Godzilla hattoki suvda ham Tiamatni yengdi-ku. Bunga sabab Godzilla jangdan oldin yadro stansiyasiga hujum qilib o'z kuchini oshirgan. Aks holda Godzillaning atomli nafasi Tiamatni o'ldira olmasdi. Tiamatning terisi juda chidamli, uning kuchi esa shunchalik kattaki, 100 ming tonnalik Godzillani ham itarib ketishi mumkin. Tiamatning uzunligi 260 metr. U eng katta titanlardan biri. Komikslarda Tiamatning oyoqlari bo'lmagan, lekin filmda uning kichkinagina oyoqlarini ko'rishingiz mumkin. Bu holatda u yana ham ko'proq Titanmandaga o'xshab qolgan. Tiamat juda jahildir va bo'ysunmas mahluq. U faqatgina go'sht bilan oziqlanmaydi, xuddi Godzilla kabi Tiamat ham radiatsiyadan oziqlana oladi va asosiy kuchini quyoshdan keluvchi nurlanishdan oladi. Shu sababli ham u sayyoradagi eng mukammal mavjudotlardan biri hisoblanadi. Tiamat juda qadimiy titan hisoblanadi. Tarixda Amerika tub aholisini kukulkan deb atashgan.
Qadimgi Skandinaviya hududida esa uni Jormungand deb atashgan. Ha, o'sha afsonalardagi Midgard iloni aslida Titan Tiamat, qadimgi vikinglar Tiamat yer yuzasiga chiqqanida oxir zamon, ya'ni Ragnarok sodir bo'ladi deb hisoblashgan. Menimcha God of War o'yinidan keyin ko'pchilik Jormungandni ancha katta tasavvur qilishgandi, lekin vikinglar afsonalarida Jormungandning o'lchamlarini oshirib yuborishgan. Afsonalarga ko'ra Jormungand butun yer sharini o'rab tura oladigan darajada katta, aslida ilon ancha kichik bo'lgan. Masalan, 2013-yilda Ragnarok filmida Jormungandning uzunligi atigi 20 metr bo'lgan. Monsterverse esa Jormungand, ya'ni Tiamat 260 metr uzunlikka ega. Afsuski, biz Tiamatni ekranlarda qayta ko'rmaymiz, lekin tushkunlikka tushishga hojat yo'q, chunki Monsterverse'da ilon soni mahluqlar ko'payib bormoqda. Qachondir biz eski yapon filmlaridagi ulkan ilon mandani ham Monsterverse'da ko'rishimiz mumkin. Video so'ngida esa shuni aytmoqchimanki, men kamdan-kam hollarda multfilmlar haqida video qilaman. Ko'pchilik obunachilar turli multfilmlar haqida so'rab, juda ko'p kommentariyalar yozishibdi. Men bular haqida video qila olmasam kerak, chunki ko'p multfilmlarni yaxshi tushunmayman va ular haqida yetarlicha ma'lumotim yo'q. Men sizlarga bu masalada Super Muxlis kanalini tavsiya qilaman. Bu kanalda siz multfilmlar haqida ko'p qiziqarli videolarni topishingiz mumkin. Mening avvalgi videoyimni reklama qilib bergani uchun mening rahmatimni unga yetkazib qo'ying. Siz eng so'nggi kino va multfilmlarni o'zbek tilida ko'rmoqchi bo'lsangiz, sizlarga yangi TV platformasini tavsiya qilaman. Bu platformadan eng so'nggi kino va multfilmlarni birinchilardan bo'lib o'zbek tilida va yuqori sifatda ko'rishingiz mumkin. Hozirroq yangi TV ilovasini yuklab oling. Bugungi video sizga yoqqan bo'lsa, like bosib kanalga a'zo bo'lishni unutmang. Keyingi qiziqarli videolarda ko'rishguncha, sog' bo'ling, salomat bo'ling.